Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum hurmatli Chorva House obunachilari, YouTube chorva ishqbozlari, sigir ishqbozlariga. Bugun Elmurod akamizdan, ya'ni Rossiyskiy sigir qiroli nomini olgan Elmurod akamizdan arzonchi variant sigirlarni olib chiqamiz. Assalomu alaykum. Puliga yarasha. Puliga yarasha. Boshda kelisha olaylik. Pul narxini aytamizmi, aytmaymizmi? Oke, aytaveraman. Qo'rqanmi? Tayog'i sinsin. Qani ketdik. Kanalimizga mehmonlar podpisasiz tugmachasini bosib, like ham endi mana bu yerda obuna degan tugmasimiz bor. Like bosib qo'yasizlar. Hurmatli obunachilar, Toshkent viloyati Qibray tumani olib chiqursan kelsin. Labbi. Toshkent viloyati Qibray tumani madaniyatda joylashgan Elmurod akani mana fermalaridan video obzor chiqarib beramiz. Inshaalloh sizlarga yoqadigan umiddamiz. Narxlar juda yengil. Necha chiqorim tuqqanlar? Birinchi chiqorim. Sinemiz. Qaraysiz 300 kilo. Birinchi chiqorim. Mana bu 3-chisi. Mana odil aka. Nodir yurg'iz bizaga qara. Mana. Mana o'rta ola. Bitta joy. Mana. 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 Ha, yurg'ularga chiqor. Bugun. Ha, qara, qara, qolani qarang. Odil aka. Oqini chiqarar ekanmiz. Mana, qoralar, mana. Mana hurmatli obunachilar. Qolani qarang. Mana. Qochaga ham tushib qoladi. Mana, mana, mana. Mana. 3-chi qorin tuqqan. Necha litr sutga ichiga? 15 litr beryapti, Odil aka. 15 litr sutga? 15 litr beryapti. Aha. Bola? Bola qonajin. Bola qonajin. Narxini nechta so'rayapmiz, do'stim? Odil aka. Ha. Mana shunday, do'stim. Ha, bular og'izdan hech chiqmadi. 14 15 ta og'ziga berdi. Nima bor? Bola qani? Bola qonadi. O'zaniki, okey? Aha. Mana, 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 mana. Mana. Okey. Ha, qani. Odil aka? O'labbi. Jupini olganga. Aha. 42 million bo'lsa sotiladi. Jupiga 42 million. Jupiga 42 million. Xudoga shukr, ana 3 ming dollar, 3 yarim ming dollar gaplaring yo'qolibdi. Bor, okey. Bir vaqt aytgan. Qaytdi. Qaytdi. Ha. Olishsin, maza qilishsin deb qo'y. Men aytaman sizga, deb qo'ylar boy bo'lsin, okey? Qanaqa sigirlar bor ichkarida? Zo'llari bor, okey, zo'llari. Qachon video obzor qilamiz? Chiqaveradi, sekin-sekin yetilgan sarcha. Yetilganini chiqaramiz. Ha, yurishiga yetib bor, mening bularni. Odil aka. Men qo'rqib ketdim, shoxini tiqib oladim. Odil aka, ha, qarang, ha, qarang. Ketdi. Ha. Mana o'rta ola. Kelganingizda borini ko'rasizlar inshaalloh. Dala bob, zo'r. Yukini mesmi deganda. Ha, qara. Jupiga 42 million. Jupiga 42 million. 95 limini 888 0555 raqamiga 99 limini 890 9205 mana Nodirjon ukamizniki, Elmurod akamizniki 0555. Ikkalasida ham Telegram bor, ha? Bor. Nodir WhatsApp ham bor? WhatsApp Elmurod akamda bor. WhatsApp Elmurodda bor mana. Rossiyada yurgan aka-ukalarimizni ko'rib, videolarimizdan bittadan like bosib, qo'ng'iroqchi tugunchasini chalib qo'yasizlar. Xudo xolisa. Obuna bo'lmaganlar. Kommentariyada o'z fikringizni qoldirib berasizlar. Alloh hamisha biringlarga ming bersin o'rtoqlar. Mana jupiga 42 million xayriyaga o'tib beradigan joylar bor. Xayriyaga o'tib beramiz, Odil aka. Jupiga 42 ga dagor qilib Samarqandga dastarkasi ishda bo'lsachi. Beriladi. Sal Elmurod tezlashtiramiz, kun xarash tushib qolasiz. Labbi. Zo'rini so'raganlarga. Salfanchi nima keldi? Bitta bo'lsa. Zo'ri bo'lsa men. Qilich ekan bu. Necha chiqorim bu jo'ri? Endi keling, ha, qarang. Keling, mashin. Bir. Necha kredi bo'ldi? Men tushunmadim nega. Men xursand bo'lib, bir normal sigir chiqaramiz deb o'yladim. Mana qarang. Nima ekan? Mana qarang. Hop, Odil aka. Hurmatli obunachilar, biz ochishi hali yormagan. Mana shu 11-inchi sinfni bitirgan u yerga tegan. Odil aka. Labbi? Birinchi sigir tug'di. Onajim bolasi. Mana okey. Bola onajim. Bola onajim. Olib chiq kel, bolasini olib. Tug'ani noma'lummi? Kecha tuqqan. Kecha tuqqan. Shu oldi. Jiz etadigan joylari necha pul bo'yapti? Nima bo'yapti, do'stim? Bolasini ham bitta ko'r. El yurtni ko'ryapsan videolarni, ha? Shunga qarab narxini chiqaringlar. Odil aka. Ha. Bolasini ham bitta ko'ring. Ha?
Bolas qachon chiqadi? Mana hozir chiqdi. Olib chiq. Kecha chiqqan 1 kilo. Mana o'rtog'i. Ko'rib o'zingizlar baho berasizlar. Jasur yo'qmi? Olib kel. Olib kel, naroq ol. Mana. Nima bor, 6 oy kutamizmi deyman? Bolasini olib chiqamiz. Azgina pavtor. Pavza bo'l, mana qara. Bari onada 9 oy. Qonida ko'tarib yurgan shu farzand bolasini. Buzochan. Endirat buni nima deymiz? Buni qona bo'lami, odilaki? Aha. Xudo xolasi 20 ta beradi inshaalloh. Og'ziga bitta soqqani 10 litr berdi. Aha. Xudo xolasi 20 ta beradi. Hozir mana arqonga bo'yladik-da buni. Bo'sh turdi. Aha. Kel, jo'n bo'l. Kel, jo'n bo'l. Narxi nechib so'raymiz? Narxidan kelsach. 25 million kami bor. 25 sizga beradigan joy bor-a? 20 taga xudo xolasi, okey? Mana birinchi qorin 25 million kami bor ekan. Hop, 25 taga. Bitta qoldi, hoja aka, bitta qoldi, 3 millik. Hech jon bor. Hech jon bor, qarang. Ko'rib o'zingizlar baho berasiz. Qarang, yelinlarga e'tibor bering. Odil aka. Odil aka. Labbe. Yana dimlashganini o'ylashmasin, mana. Shuna qaravor. Mana, Odil aka. Aha. Hamga e'tibor bering, mana. Mana, birinchi qorin. Mana hurmatli obunachilar. Qani narigisini kim olib chiqadi? Olib chiqa qo'y, nodirsan uni, do'stim. Qitig'i bo'ladi-da baribir. O'ladi. Degan haqiqatni zo'r ekan. Birinchi, ikkinchi, uchinchi qorin. Kure yormagan, okey? Bir, uchinchi qorin. Uch. Yo, bir, mana bu. Bir bu ham. Bu ham bir. Ha, voy, voy. Bir, bir ekan. Ana uch ekan. Hadi. Odil aka. Ko'zgasini to'q qo'y. Sanatoriyada yurgan yurqi. Voy, bismillahir rohmanir rohim. Ana. Labbe. Videoni oxirigacha ko'rishsiz, zo'rlatdi. Jiz, jiz. Mana. Ega Elmurod formangga ham mos tusharkan, e? Voy, ha, qara. To'ni tozasida. Mana. Odil aka? Labbe. Odil aka. Voy, eshitaman. Og'ziga 22 litr, 23 litr beryapti og'ziga. Og'ziga? Qara, odirqun tutgan. Bugun 3-chi kun. Mana. Bugun bozorda ko'rmadinglar? Bu xizmatda biz, yer xizmatdamiz, tinim yo'q. Alloh rozi bo'lsin. Mana bola. Bola xunajon. Xunajon, ha, qarang. Necha ish qorindi? Keling, bitta ko'rsataman. Timi tur shunda, shunda timi tur. Shunda timi tur. Yetmayaptimi deyman. Qarang. Fonga qo'yamiz shuni, do'stim. Labbe. Ha, qarang. Keling, mana. Mana. 2 dona ish bor ekan, e? Odil aka. Voy labbi. Zo'rlari bor endi. Zo'rlari bor-a, anu qizil olalar gol ishlaydilar-chi. Sementar qani anu osti qotdi. Ana osti qotdi ustidagi qani. Bugun tug'di. Yo, u na. Yo'ldoshlar tushib oldimi? Video obzori zo'rlarini kutib qolasizlar, hurmatli obunachilar. Xudo xolasi. Shu 1-2 kun ichida inshaalloh zo'rlari chiqadi. 95 lik bilan 8. Yo'y. 95 lik bilan 888 0555 raqamiga 99 lik bilan 890 92 05 raqamiga qo'ng'iroq qilib bog'lanishingiz mumkin, hurmatli obunachilar. Bo'l, shu bilan xudo xolasi video rolimiz yakunlaymiz-a. Elmurod, namoda semental shifozlarga nima deysiz? Olib kirmay tur. Semental shifozlarga? Ha.
beraveramiz, oke? Bora? Inshaalloh, xudo xolasa. Bizda bo'lmasa, yaqin insonlarimiz bor, olib beraveramiz. Xudo xolasa? Ha, bizda bo'lmasa, 50 ming so'm kirib yurmaymiz, oke bizda. Kerak emas. Bizda yomon ko'ramiz. Mana, kelasizlar. Radnoylar bor, ulardan olib beraveraman. Oke, o'zimda bo'lmasa, ulardan olib beraveraman. Yordam beramiz. Ha, ularda bo'lsa, menda bo'lmasa, ular olib kelishadi, shunaqa, oke? Mana. Hamaga omad tilab qolamiz. Yo'q, to'xta, like bosib qo'yasizlar, hurmatli obunachilar. Sog' salomat bo'ling.